Men bugungi davraga Cumhuriyet Xalq deputati, Cumhuriyet Prezidentlik Kengashida komissiyani a'zosi, hammamiz yaxshi ko'radigan, xalq manfaati deb ko'kragini qalqon qilib yurgan alpomish yigitlarimizdan bittasi. Bizni faxrimiz, sizlarni ham faxrlaring. Jahongirjonni shu davraga taklif qilib, ham qishloqlariga aytadigan, qarindosh urug'lariga, opalariga, jiyanlariga aytadigan gaplari bordir deb so'zni Jahongirga bermoqchiman. Keyin kelin charchamagan bo'lsangiz birga o'ynaysizlar yana. Alaykum aziz mehmonlar. Endi o'z uyida gapirish ancha mashaqqat, lekin ajoyib shoiramiz Bibisara Turobovaning haqqilari bor, so'ramasdan so'z berishga. Kecha kechqurun bir to'yda bo'ldik. U yerda ham so'ramasdan, hatto Bobomurod Hamdamovdan, Yulduz Usmonovadan, Nasiba Abdullayevadan so'ramasdan boshqa birovlarga so'z berib yubordilar. Mayli, endi boya aytdilar, biz kechiruvchanmiz. Erkaklar kechiruvchan, ayollarni hamma vaqt kechirib kelgan. Biz bugun kechiramiz. Aziz do'stlar, bosh ustiga, qadamlaringizga hasonat. Men qayerda bo'lmayin, shu Pulumurg'oq qishlog'idan ekanligimdan boshim osmonda. Chunki mana yaqinda men shu qishlog'imizning tarixini o'rganib chiqdim. Qarangki, hali Samarqand yuzaga kelmasdan, hali Turon paydo bo'lmasdan, hali Afrosiyot paydo bo'lmasdan, hali Maroqand paydo bo'lmasdan Pulumurg'oq paydo bo'lgan ekan. Buyuk Samarqandning onasi ekan mana shu qishloq. Shuning uchun ham bugun mana Pulumurg'oqning markazida, bizning xonadonda, opamizning xonadonida mana shunday to'planib turibsizlar. Endi ayollar davrasida har qanday erkak ham so'zini yo'qotadi. Garchi prezidentlar o'tirganda, garchi kazolar o'tirganda so'zimizni yo'qotmagan bo'lsak ham bugun sizlarni yoningizda so'zimizni yo'qotib turibmiz. Buning uchun garchi so'zimiz biri bog'dan, biri tog'dan bo'lsa ham af etasiz. Men bugun demoqchimanki, bir rivoyatni eslatmoqchiman. Muhammad alayhissalom shom namozini endigina tugatganlarida u kishining xonaqohlari taqirlab, eshikdan bir kishi ichkariga kiribdi. Ey Muhammad, mana sen yakka xudolikni targ'ib qilyapsan. Agar men seni diningga kirsam, seni shu yakka xudoying menga nima beradi? Shunda Muhammad alayhissalom aytibdilar: agar sen tilloni sevsang, tilloga mehr qo'ysang, tilloni ortidan quvsang, senga tilloni beraveradi. Istaganingcha tillo beradi, lekin oxir oqibatda seni tillo o'ldiradi. Agar sen pulga mehr qo'ysang, pulni ortidan quvaversang, oxirida seni shu pul o'ldiradi. Agar sen do'stga mehr qo'ysang, o'ngdan kelgani ham do'st desang, chapdan kelganni ham do'st desang, oldindan kelganni ham do'st desang, do'st bilan do'stni ajrata olmasang, senga istaganingcha do'st beradi, lekin oqibatda seni do'st o'ldiradi. Agar sen ayolga mehr qo'ysang, go'zalni ham go'zal desang, sochi borini ham go'zal desang, soch kesilganni ham go'zal desang, qoshi qarosini ham go'zal desang, qoshi yo'g'ini ham go'zal desang, xullas xayolingda ayol bo'lsa, tushingda ayol bo'lsa, oldingdan chiqqanni ayol desang, senga istaganingcha ayolni beraveradi, lekin oxirida seni ayol o'ldiradi degan ekanlar. Lekin bu yerda erkaklar yo'q, men erkaklar davrasiga qoldiradigan gapimni ham aytay. Mayli shu ayollar o'ldirsin erkaklarni. Pul o'ldirguncha, tilla o'ldirguncha, do'st o'ldirguncha ayollar o'ldirsin. Ayollarimiz bor bo'lsin, onalarimiz bor bo'lsin. Ularning farzandlari
Muhammad bo'lsin. Yo Muhammad deb ularning farzandlari o'rnidan turganda Samarqand titrab ketsin. Ularning farzandlari o'rnidan turganda O'zbekiston uyg'onsin. Mening bitta umidim bor. Mana shu yerda o'tirgan ayollar shunday bir farzandlarni ulg'aytirsinlarki, u farzandlar Samarqandning shuhratini yana tiklasin. Samarqandning O'zbekistonning poytaxti bo'lishi uchun kurashuvchan Muhammadlar bo'lsin. Qadamingizga hasanat, xush kelibsiz.